манго, қолқоры, қауын, тарус, көрік, қолман, бұқылыған бар екен. Ананасланы ажайып чойлысы бар. Манго, Венесуэладан кеген. Біз рақибларымыз бар екен бұйырды. Испаниядан кетті. Шафталы. Ухней. Абатал. Блэкберис. Чықтылар. Хатты намалек неем білмейм. Assalomu alaykum, xayrli tun desam ham bo'ladi. Hozir Londonda tungi 2:30. Men Londondagi eng yirik ulgurji bozorlardan biridaman. Bu yerda mana O'zbekistondan yetib kelgan giloslar 500 kilogram gilosning sotilishiga guvoh bo'lyapman. Bugun bu birinchi marta O'zbekistondan bunday mevaning keltirilishi va shuning uchun ham O'zbekiston-Britaniya munosabatlarida, umuman O'zbekiston va Britaniya o'rtasidagi savdo aloqalarida bu muhim bir voqea deb ko'rilyapti. Mana ko'rsangiz juda ham upakovkalari ham juda chiroyli bo'lgan. Gilos Namangandan olib kelingan, yuqori navli 28 plus navli deyiladi. Mana shu bitta korobkasi bu yerda 5 kilo gilos bor. Bu 35 funtga, 35 va 37 funtga sotiladi. Bu 45 dollar atrofida bo'ladi. Hozir bir ochib tatib ham ko'raylik. Mana upakovkalari ham juda chiroyli qilingan. O'zbekistonda bu yerga mana qaysi kompaniyadan yuborilgani, Gold Fried Fruits Export dan kelgani ham aytilgan. Giloslarning o'zi vatanning ta'mi juda shirin. Haqiqatdan tilni yoradigan darajada shirin. Bu yerda tatib ko'rganlar ham menga aytishyapti, O'zbekistonning gilosi umuman boshqacha ta'mi, ancha xol va ancha suvli, ya'ni ancha ruschasiga aytganda soch deyiladimi? Juda ham boshqacha. Bu yerda butun dunyodan mevalar olib kelinadi, sabzavotlar olib kelinadi. Mana shu bozordan butun Londonga va hatto Londondan boshqa shaharlarga ham tarqatiladi. Mana shu giloslarni endi hozir soat mana 2 dan, tungi 2 dan ertalabki 5 gacha xaridorlar kelib, ya'ni do'kon egalari, do'kondorlar kelib, mana shu yerdan olib ketishni boshlashadi. Giloslarni Britaniyaga olib kelgan kishi bilan bir suhbatlashsak, Vais aka, can I ask you a few questions, please? If you stand on this side. Okay. So tell me. Aytingchi, nega aynan o'zbek giloslarini olib kelishga qaror qildingiz? Ularning o'ziga xosligi nimada? Nega O'zbekiston? Well, first of all, I think Uzbekistan. Avvalambor O'zbekiston maftunkor o'lka. U yerda o'sadigan mahsulot o'ta yuqori sifatli ekaniga guvoh bo'ldim. Uni g'arb bozoriga olib chiqish kerak, chunki u g'arb bozorida yuqori baholanishiga ishonchim komil. Siz Afg'onistondansiz asli, shundaymi? Ha, asli Afg'onistondanman. Nega afg'on giloslarini olib kelmay, O'zbekistonnikini keltirdingiz? Bu juda yaxshi savol. Afg'onistondagi giloslar bu bozorga loyiq darajada yaxshi emas. Kelajakda bo'lar deb umid qilaman. Bu giloslar Namangandan ekanmi? Ha, bular Namangandan. Demak, siz Namanganga borib, ular qanday yetishtirilishi, terilishini ko'rdingiz? Ha, Namanganga borib, butun jarayonni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Turli bosqichlardan o'tdik. Gilosni yetishtiruvchi fermerlar, uni qadoqlaydiganlar bilan ishladik. Chunki hamma narsa Yevropa bozori uchun moslashtirilishini ta'minlashimiz kerak edi. Oson bo'lmagan bo'lsa kerak, chunki O'zbekiston hali bunday savdoga, xususan mevalarni Yevropaga eksport qilishga o'rganmagan. Siz bunga yo'l ochib beryapsiz. Qanday kechdi siz uchun bu jarayon? Albatta, o'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'ldi, chunki mahsulot zanjiridagi barcha tomonlarni bir-biri bilan muloqot qilishini ta'minlashimiz, harakatlarni muvofiqlashtirishimiz kerak bo'ldi.
Yana biroz ishlar amalga oshirilsa, kelajakda nafaqat gilos, balki boshqa mevalarni ham eksport qilish imkoni bo'ladi. For example, things like packaging, you know, qadoqlashga kelsak, Rossiya yo Qozog'istonga nimanidir eksport qilsak, O'zbekistondan yuk tashuvchi mashina ortiga yuklaymiz va jo'natamiz. Lekin Britaniyaga eksport qilish uchun muayyan talablarga javob berish kerak. Masalan, mevaning terilishi, saqlanishi, uning chiroyli qadoqlanishi va hokazo. Absolutely. There is number of Mutlaka. Areas that you qator andozalarga moslashish kerak. Masalan, terish, qadoqlash va eng muhimlaridan biri muayyan sertifikatlar talabiga javob berish kerak. Har bir mamlakat, har bir mahsulot uchun alohida deklaratsiya to'ldiriladi. Bu bayonnoma laboratoriya sinovlari asosida beriladi. Bu yo'lda biz iqtisod, qishloq xo'jaligi vazirligi, karantin bo'limi, ishlab chiqaruvchi va qayta ishlovchi, qadoqlovchi ishlarini o'zaro muvofiqlashtirdik va mevani olib kirdik. 2 seconds. Sure. Men bu yerdagi 500 kilogram giloslarni ko'rib, ko'p ekan deb taassurot olgandim, lekin aslida bu yerda tonnalab mevalar olib kelinadi va endi O'zbekistondan kelgan 500 kilogram aslida unchalik ko'p emas. Shuning uchun men bitta savol bersam hozir, nega faqat 500 kilogram olib keldingiz? Nega ko'proq emas? We wanted to test the market. Avvalo, bozorni sinab ko'rmoqchi edik. O'ta katta miqdorni import qilib, riskga yuz tutishni istamadik. Eng asosiysi qonun-qoida bo'yicha barcha britan andozalariga javob berishimizga ishonch hosil qilmoqchi edik. Yaxshiyamki, hammasi ko'ngildagidek kechdi. Men Londondagi O'zbekiston elchixonasiga katta minnatdorchilik bildirmoqchiman. O'zbekiston hukumati ham juda katta yordam qildi. Mana sinovlardan o'tib oldik. Endi ko'proq miqdorda mahsulot olib kelamiz. It's work and we hoping to get more. Bugun yaxshi sotiladi deb o'ylaysizmi? Ha, sotiladi. U o'z narxi bo'yicha sotiladi. Men sizga kafolat beraman. Hammasini sota olasizmi? O'ylashimcha 2-3 soat ichida hammasi sotiladi. Thank you very much and good luck. Rahmat, omad. Men kuzatib turaman va yeb ham turaman. Thank you. Enjoy. Thanks. Bu Vice Qays ismli tadbirkor edi, asli Afg'onistondan, lekin O'zbekiston bilan mana shunday biznesni hozir yo'lga qo'yapti va O'zbekiston elchixonasi ham bu yo'lda unga ancha yordam beryapti, chunki O'zbekiston hukumati ham o'zaro savdo aloqalarini yaxshilashdan manfaatdor va bunday olib qarasangiz, O'zbekiston va Britaniya o'rtasidagi savdo aloqalari hali ancha oz o'sib boryapti. Masalan, 2018-yilda bu 250 million dollarga yaqin deya baholandi. Bu undan oldingi yilga qaraganda, 2017-yilga qaraganda 3 baravar ko'p. Demak, o'sish haqiqatdan bor. Lekin baribir hozircha butun salohiyat, o'zaro aloqalardagi, ayniqsa iqtisodiy aloqalardagi butun salohiyatdan foydalanilmayapti. Hali O'zbekiston bundan-da ortiq juda ko'plab turdagi mevalarni va sabzavotlarni Britaniyaga eksport qilish mumkin, lekin hozircha mana gilosdan boshlandi. O'zbekistonni masalan Qozog'istonga solishtiradigan bo'lsangiz, o'zaro iqtisodiy aloqalar deyarli 1 milliard dollarga yaqin bo'lgan o'tgan yili. Demak, bu o'zbekistonlikdan ancha katta. Albatta, ularda endi boshqa jihatlari bor, masalan, neftning ko'pligi hamda iqtisodning erkinligi, iqtisodning liberalligi ham katta rol o'ynaydi va iqtisod rivojlanib borar ekan va yana ham erkinlashar ekan, mana bunday eksport turlari yanada rivojlanish borishiga albatta shubha qolmaydi. This is the first time this has happened and I think this is the beginning of a growing trend. Bu birinchi bor amalga oshirildi. O'ylashimcha, o'zbek mahsulotlari uchun bu yangi trendning boshlanishi. Ushbu giloslar shunga yaxshi isbot bo'ldi. Qutilar boya 2 baravar yuqori taxlangandi, yarmini sotib bo'ldik. Vaholanki, atigi 1.5 soat oldin bozor ochildi. Sahargi 6 gacha hammasi sotiladi va yana talab paydo bo'ladi. Bu bizga umid bag'ishlaydi.